Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga qarashli targ'ibot va tashviqot markazidan o'rin olgan mazkur muzeyda 200dan ortiq eksponatlar mavjud. Ularning har biri sohaning yurtimiz va viloyatimizdagi rivojlanish bosqichlari haqida hikoya qiladi. 2ta bo'lim, 6ta ko'rgazmalar zalidan iborat muzeyga kelgan kishi sohaga doir moddiy texnik baza, tizimda faoliyat ko'rsatayotgan xodimlar haqidagi ma'lumotlar bilan yaqindan tanishishi mumkin. Jumladan 1-chi bo'lim yong'in xavfsizligi tarixi zallaridan, 2-chi bo'lim zamonaviy yong'in o'chirish texnikasi va jihozlari, radio aloqa va yong'indan xabarlovchi vositalar hamda jihozlar namunalardan iborat. Muzeyda 1920-44, 1944-77, 1977-2001 yillardagi yong'in xavfsizligi xizmatidagi islohotlardan xabardor bo'ladi kishi. Shu kuni muzey tomoshabinlari bo'lgan Buxoro shahridagi 43-chi maktab o'quvchilari uchun ham mazkur tadbir ma'naviy ahamiyatga ega bo'ldi deyish mumkin. Muzeylar kuni munosabati bilan favqulodda vaziyatlar boshqarmasining muzeyiga tashrif buyurdik. Bu yerda biz yong'in xavfsizligi xodimlarining mashaqqatli mehnatlarini, ularning insonlarga yordamga shoshilganlarini va shu vaziyatlarda qanday og'ir mehnatlarni boshdan kechirganlarini ko'rib o'tdik. Muzey bu aslida ko'hna tarixdan darak beruvchi joy. Biz bu yerga tashrif buyurishimizdan maqsad o'quvchilarimizni tariximiz bilan tanishtirish yoki mana shu yong'in xavfsizligi xodimlarining ishlari bilan tanishtirib, shu munosabat bilan ularga madaniy hordiq chiqarishlariga va ularni yangi bilimlar bilan tanishishlariga imkon yaratib berishdir va ularni shu kasbga bo'lgan qiziqishlarini yanada rivojlantirishdan iborat edi. Endi hozir biz sizga darsligimiz haqida aytmoqchiman. Masalan, shu bizani ona tili savodxonligi darsligimiz fikrlashga qaratilgan, ko'proq fikrlashga qaratilgan, har bir soha haqida, kasblar haqida to'liq ma'lumotlar berilgan. Biz olgan bilimimizni yanada mustahkamlash va kasblarga yanada qiziqtirish maqsadida muzeyga tashrif buyurdik. Taassurotlarimiz beqiyos. Xudo xolasa bizni o'quvchilarimizni orasidan ham ajoyib o'tuvchilar, insonlarni qutqaruvchi insonlar chiqadi degan umiddaman. Menga bugungi muzeydagi sayohatlarimiz juda ham yoqdi. O'zimga kerakli ma'lumotlarni oldim. Menga ko'proq yangiliklar yoqdi. Ularni qancha odam ko'tara oladi va turli xil mashinalar menga juda ham yoqdi. O't chiqmasligi uchun qanaqa qoidalarga e'tibor berish kerakliklarini ham o'zim uchun o'rganib oldim. O't uchiruvchilarning kimlari ko'proq o'tga chidamli bo'lib, ular o't uchirish paytida o't uchiruvchilarga kerak bo'lgan kiyim, ular olovda ham juda ham bardoshli bo'lgan. Biz yong'in paydo bo'lmasligi uchun gugurt o'ynamasligimiz kerak va yong'in chiqadigan narsalarni qarovsiz qoldirmasligimiz kerak. Masalan, televizorni yonib holda qoldirmasligimiz kerak. Keyin dazmolni ham biror kiyimni dazmollayotgan paytda ham qarovsiz qoldirmaslik kerak va yonuvchi moddalarni atrofdan yig'ishtirib qo'yish kerak. Atrofga sochib tashlash kerak emas. Ta'kidlash kerakki, muzeydagi har bir eksponat nafaqat tarix, balki sohaning zamonaviy imkoniyatlarini ham o'zida joy etgan. Bu esa ushbu kasb haqidagi bilim va ko'nikmalarni oshirishga xizmat qiladi.